Eslatuvchi 2026-yil 13-iyul. Qabulxonamizga kelayotgan qandil olmalar. Semerenki olmalar. Bugungilik qabulga Xudo xolasa olma, chempion shaftoli 8800 so'm qabul qilinyapti chempion shaftolilar. Adresimiz Farg'ona viloyat, Qo'shtepa tuman, O'qcha MPY, Yangi Farg'ona ko'chasi. Yo'q, bu shaftoli. Husayni 8000 so'm qabuli. Damiski 11000 so'm qabul qilinyapti bugungi kunga. 8000 so'm Husaynlarni qabuli. Yashil korzinka olinyapti. Объемda olinyapti, xudo xolasa. Korzinka holatlari Husaynni. Yashil holati 8000 so'm, yashiga ham korzinka ham. Xonaga qolmadi boshqa. Holatlari mana go'zal. Ko'rsatib qo'ydi. Qabullar davom etyapti. Xudo xohlasalar, sizlarga arzonroq ro'zi bozorlar bersin. Salomat bo'linglar.